Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun mana 2025-yil aprel oyidamiz. Xudo xolasa 28-aprel sanasida Pavloniya niholchalarimizni, Pavloniya ko'chatlarimizni o'z manzillari tomonga qarab jo'natishni biz boshladik. Xo'p, azizlar, bu Pavloniya ko'chatlarimizni holati mana 10 sm atrofida bo'ladi. Bunaqa tuvaylarga ekilgan tuprog'i bilan buni ko'pchilik yaxshi biladi, Pavloniyaga qiziqqanlar. Bular Pavloniyani bizdagilar M1 sorti. Bular Farg'ona viloyati Qo'qon shahriga hozir 3300 donadan oshiq Pavloniyani M1 sortidan niholchalardan akamiz bizga buyurtma berib, zaklat berib ketganlar. Birinchi o'chirtda beriladigan klientimiz mana bugundan biz boshladik. Xudo xolasa yana aytib qo'ygan mijozlarimiz bor Samarqandda, o'zimiz vodiyda, voha taraflariga ko'proq zakasimiz bor. Xudo xolasa ko'chatlarimiz endi sifatli holatga keldi va ekishga tayyor. Bizda Pavloniyalarimizni bu azizlar oldin Teplisada yetishtirib chiqarardik. Hozir ham tashqariga mana bunaqa joylarga ekib yetishtiryapmiz. Chunki nimaga? Bu Pavloniya opto joyga ekiladi-da, salqin joyga ekilmaydi. Shuni hisobiga Pavloniyalarimizni issiqqa chidamli qilib, vitaminlarini berib, mana shu holatga issiqda shunchalik darajaga keldi bu. Chunki yerga ekkandan keyin faqat o'sadi bu. Teplisadan olib chiqib sirazi eksiz, ko'chat nobud bo'lishi mumkin. Buni ko'pchilik yaxshi biladi. Shuning uchun tashqariga issiqqa moslashtirib, chiroyli holatga kelgandan keyin mana bugun o'z manzillari tomonga qarab jo'natyapmiz. Xudo xolasa hozir biz korzinkalarga, bunaqa korzinkalarga hozir buni ham ko'rsataman. Chiroyli qilib upakovka qilib qo'yganmiz. Shopirimiz kelyapti. Xudo xolasa ko'chatlarimizni o'z manzillari tomonga qarab jo'natamiz. Azizlar, kimga Pavloniya niholchalari zarur bo'ladigan bo'lsa, bizda bularni o'zimiz yetishtiramiz. Sortlari, xudo xolasa garantiyalik. Eng muhim joyi buni keyingi qilinadigan agrotexnik ishlarini ham xudo xolasa o'zimizdan batafsil konsultatsiyalarni olib, bemalol biz bilan maslahatlashib, chiroyli xudo xolasa plantatsiyalar tashkil qilishlari mumkin. Buni eng kerakli joyi qilinadigan agrotexnik ishlari hisoblanadi. Keyin buni sortlari garantiyali sort olinsa, Pavloniyani sorti qayerdan bilinadi? Ko'pchilik oldin ekkanlar bozorlardan olib yoki sortini bilmasdan olib ekkanlarda chiroyli manzara hosil bo'lmaydi. Nimaga? Buni sortda ahamiyat berishda chiroyli material uchun tekis material beradi va tez katta bo'ladi. Sovuqqa chidamli. Bizdagilar mana shu M1 sorti xuddi shunaqa xususiyatlarga ega. Ham tekis o'sadi, ham issiqqa, sovuqqa chidamlilik gradusi boshqa sortlarga nisbatan yuqoriroq. Bu amalda sinab ko'rilgan, shuning uchun qo'rqmasdan aytayapman. Buni biz anchadan beri yetishtiramiz. Hozir misol yangilik qilib uzum ko'chatlar ham yetishtiryapmiz. Pavloniyalarda ham bizda shu 6-7 yildan beri shu sohani ham xudo xolasa mutaxassisimiz. Bemalol ishonchli, chiroyli, sifatli ko'chatlarni bizdan xarid qilishlaring mumkin. Albatta biz sizni manzilingizgacha xudo xolasa dastavkalarni ham kelishilgan holda ko'proq bo'lsa dastavkalarni bepul qilib beramiz. Kamroq bo'ladigan bo'lsa dastavkalari pulli imkon qadar narxini chiroyli qilib beramiz sizlarga. Azizlar, hozir upakovka qilinganlarni ham bir qator ko'rsatib o'taman. Azizlar, mana niholchalarimizni holati ko'rinayotgan bo'lsa, mana juda sifati zo'r xudo xolasa. Mana mashqdan solyapmiz hozir. Nay tarafdagilar bir haftaligi bor. Bular bir haftadan keyin zakaslarimiz bor. Bularni ham bir qator egalariga beramiz xudo xolasa. Mana bunaqa maxsus korzinkalarimizga, katta korzinkalarimizga upakovka qilyapmiz bularni. Chunki mashinada boradi, urinmasdan klientimizga yetib borish kerak. Mana azizlar, chiroyli qilib korzinkalarga upakovka qildik. Bularni hozir xohlasa shopirimiz kelyapti. Shopirimizdan chiqarib beramiz. Azizlar, mana Pavloniyani M1 sorti. Qaranglar, qanaqa sifatli, chiroyli material beradi. Mana uyimiz oldiga, buni bizda katta bo'lganlari ham bor, mana bu taraflarda ham. Uyda oldiga manzaraga eksiz ham bo'ladi. Mana uzoqroqdan ko'rsataman. Mana manzara uchun ham biz uyimiz oldiga ekkanmiz. Oddiy teraylarning o'rniga shuni eksiz, mana shu foydaliroq. Chunki teraydan hozir bahorda allergik anaqa mayda narsalar uchib yuribdi. O'shani ham oldi olinadi ancha, mana teraylarni o'rniga bemalol eksa zo'r bo'ladi.
Qanaqa chiroyli bo'lib turibdi, qaranglar. Ko'chatlarimiz xudo xolisa tayyor. Mana sizlar ham buyurtma beraverasizlar ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilib. Xuddi shunaqa katta chiroyli korzinkalarda yetkazib beramiz. Azizlar, bitta narsa, mana shu korzinkalar sizlarga bonus mana. Katta korzinka. Ro'zg'or uchun ishlashsiz ham bo'laveradigan chiroyli korzinkalar. Qalin korzinkalardan. Mana shular mijozlarimizga bizdan bonus bo'ladi.